Ey yaratgan, ey odamlarni yaratgan zot, ey marhamatli Robbim, sen ulug'san, sen buyuksan, sen izzat sohibi bo'lgan azizsan, boshqalarga izzat beradigan al-muizsan. Qalbimdagi har bir holatdan xabardor al-habirsan. Mening ich-ichimni ko'rib turgan al-basirsan. So'zlarimni hammadan ko'ra yaxshiroq eshitadigan, hech bir kimsa meni eshitmasa-da tinglay biladigan as-samisan. Dardlarimga davo beruvchi hech kimsa yo'q. Sen ash-shofiysan. Marhamat qiladigan biror zot yo'q sendan bo'lak. Sen ar-rohmansan. Gunohlarimni kechiradiganim faqat sensan. Al-ghaffarsan, al-ghafursan, al-affusan. Do'stlarim yo'q. Yer yuzida biror insonim yo'q. Biror do'stim yo'q. Sen al-valisan. Sen do'stimsan. Sendan bo'lak yordam beradiganim yo'q. Sen an-nasirsan. Ayblarim ochilsa, sendan o'zga berkituvchim yo'q. Sen as-sattarsan. Qiyomat kuni tirilganimda jonimni qutqaradigan yo'q. Sen borsan. Oxiratda iymon keltirib, solih amal etganlarga rahmat ko'rsatuvchi ar-rohimsan. Ey abadul abad tirik bo'lgan al-hayy. Ey abadul abad olmaydigan, uxlamaydigan al-qayyum. Ey jonlarni oladigan al-mumid. Ey jon baxsh etadigan al-muhyi. Ey har ishni hikmat ila qiluvchi al-hakim. Ey kofirlarning kufriga, mushriklarning shirkiga sabr etuvchi as-sabur. Ey har bir ishni yumshoqlik ila ado etuvchi al-halim. Ey hech narsaga behojat bo'lgan mukammal, boshqalarning hojatini ravo etuvchi as-soma. Ey gunohlari ko'p bandalarini af etib do'zaxdan omon saqlab jannatlarga kirituvchi al-karim. Ey barchaga salomatlik ato etuvchi assalom. Ey hamisha har qanday nuqsondan, balolardan salomat bo'lgan assalim. Ey kofirlarga qahr qiluvchi al-qahhor. Ey jonlarni qabz etuvchi al-qabiz. Ey barcha ish qo'lida bo'lgan rahimlilarning rahimlisi. Karamlilarning karamlisi, adolatlilarning adolatlisi bo'lgan zot. Zolimlarni xor qilib, mazlumlarga najot beruvchi zot. Olayotgan nafasimni, o'ylayotgan o'ylarimni, tomirlarimdagi qonning yurishini, qonimdagi hujayralarning harakatini yaratgan al-bori, al-xoliq. Sening misling yo'q. Sening tenging yo'q, sening sheriging yo'q. Sen nuqsonlardan pok. Sen kamol topishdan poksan, sen oliysan Allohim. Men sening bechora hol xasta bandangman. Xatolarimni sanasam sanog'i yo'q. Gunohlarimni eslasam ko'zimga dunyolar qorong'i bo'ladi. Holbuki sening ne'matlaring chegara bilmas, holbuki sening marhamating cheksiz. Qoshingdaman Allohim, boshim yerda, jonim qo'lingda. Tanamdan istasang jonimni ol. Boshimni uz,
qonimni yerga oqiz Allohim. Sen bergan taqdirga roziman. Senga aslo isyon etmasligim uchun o'zing yordam ber. Meni o'z holimga tashlab qo'yma Allohim. Dushmanlar qo'lida meni xor qilma. Allohim iymonimni hamisha salomat saqla. Men faqat gunohlardan iboratman. Jonimga azor yetsa, uni qutqarishni istayman. Senga tavba qilib, tavbamga hamisha xilof etaman. Na tavbamda tuturuq bor. Na taqvoyimda ma'no Allohim. Namoz deya o'qiganim na xushu, na huzu. Zakot deya berganimda minnat, roza deya tutganimda hamisha masiyat. Haj deya borganim bir sayohati tijorat. Alloh. Hayr ishlarimni o'zimdan ko'rdim, kechir. U ishlarni mening ishlarim deganim uchun avf et. Allohim o'zimga, husnimga, quvvatimga, nafsimga mahliyo bo'ldim, kechir. Allohim ne'matlarning shukrini ado etmadim, kechir. Seni qo'yib mahluqlardan qo'rqdim. Tavakkalni tashlab sabablarga yopishdim, meni kechir. Allohim, seni unutib men dedim, kechir. Allohim, na so'zimda ishonch, na ko'zimda quvonch. Allohim, na qalbimda toqat, na Allohim, na qalbimda toqat, na jismimda itoat. Turgan bitganim xiyonat, sadoqatdan asar yo'q. Allohim, chimdim ibodatimni tog' deb ko'rdim. Tog'dek gunohlarimni bir zarradek bildim. Yo'lingda mashaqqat chekishdan qochdim. Hamisha nafsim uchun omonlik istab yo'lingga qurbon bo'lishni o'yladim. Allohim, meni o'z yo'lingda qurbon et. Bu qurbonlikni o'zing qabul et. Allohim, kofirlar oldida meni zalil etma. Ular menga zulm etishlariga yo'l qo'yma. Allohim, xiyonatkorlarni mendan uzoq tut. O'z do'stlaringni menga yaqin ayla. Allohim, qo'rqoqlarni menga yaqinlashtirma. Jasoratlilar safida et. Allohim, payg'ambaring Muhammad sallallohu alayhi va sallamning yo'lidan yurgiz. Uning xulqi bilan xulqlandir. Allohim, hikmat sohibisan. Menga hikmat ato et. Allohim, menga afiyat ber. Allohim, qalbimni o'zingga bo'lgan iymon bilan limmolim ayla. Allohim, o'zingga bo'lgan muhabbatni, sidqni, itoatni ber. Allohim, o'zing rozi bo'lgan ishlarga meni yo'lla. Allohim, mahluqlaringdan meni qo'rqitma. O'zingdan shunday qo'rqitki, bu qo'rquv qoshida boshqa qo'rquvlar hech bo'lib ketsin. O'zingni shunday sevdirginki, Allohim, bu sevgi qoshida boshqa sevgilar dosh bera olmasin. Allohim, dunyo ziynatlariga meni aldattirma. Allohim, nafsimning yovuzliklaridan meni emin saqla. Allohim, aqlimni yo'qotishdan, qalbimni boy berishdan saqla.
Allah'ım toymaydigan nafsdan emin et. Allah'ım amalim çağıda imanımını hamroh et. Qoshinga imanım ile yüzümünü yorug bo'lib borishini nasip ayla. Allah'ım bir an ham zikrinden masuva etme. Allah'ım fısku fucurdan, fitne fasaddan, maktan çaklikten beni aman sakla. Tanımını sağ kıl, vücudumunu sıhhat eyle. Fakirlikten asra, boylik ber ki sahavatım köp bolsun. Kalbimdeki hikmetini balant et, himmetini balant et. Maydakashlikdan asra. Qalbimda dunyo va undagi narsalarning birortasiga zarracha ham mayl qoldirma Allohim. Kibrli, takabbur bo'lib qolishimdan saqla. Allohim xoksor va kamtarlik ber. Allohim mening ixtiyorimda hech narsa yo'q. Mening qo'limdan biror ish kelmaydi. Allohim sening azamating, jaloliyating, qudrating, buyukliging chegara bilmagani kabi mening zaifligim, gunohkorligim, xatokorligim, osiyligim cheksizdir. Agar sen menga rahim etib, dardimga chora etmasang, halok bo'laman. İmanımını takva ile ziynetle, hayatımını İslam ile nurlendir, sözü gozal, amalı hunuklardan etme. Hakta beni sabit kıl, batılge mail etme. Atanamge rahim kıl, ularını İslam'da, imanda, ihsanda eyle. Rushd-i hidoyatingdan qilcha ham chiqarma. Ularning umrini uzoq, amallarini go'zal. Ikki dunyolarini saodat ila to'ldir. Allohim ahli oilamga rahim qil. Farzandu zurriyatlarimni adashtirma. Ularni fitnalardan omon saqla. Qalblarini iymon ila to'ldir. Ularni hidoyatingdan odirma. Allohim ularning hayotlariga barokat, fayz ato et. Allohim musulmonlarga rahim qil. Sen o'zingga qullikni qasd qilayotganlarning darajasini ko'tar. Kofirlar qo'lida xor etma. Zulm ko'rayotgan birodarlarimga rahim qil. Haqni gapirishdan ojiz, kurashdan zaif bo'lgan birodarlarimga afiyat ber. Allohim adashish yo'lida bo'lgan musulmonlarga to'g'ri yo'lni ko'rsat. Allohim musulmonlar orasini isloq et. Allohim musulmonlarni fitnalardan omon et. Allohim musulmonlarning qalblarini o'zaro ulfatu birodar et. Allohim musulmonlarning qalblarida bir-birlariga muhabbatni ziyoda et. Ular bir-birlarini ko'rganlarida mehr ila boqsinlar. Bir-birlari uchun jonu mollarini ayamasinlar. Allohim musulmonlarni xorlikdan qutqar, musulmonlarga quvvat ber. Allohim islomga nusrat ato ila. Allohim musulmonlarga hikmat, taqvo, ilm, go'zal xulq, go'zal amallarni ato ila. Allohim yer yuzida musulmonlarning qo'lini baland qil. Allohim musulmonlarni o'zing har qanday balolardan qo'ri. Allohim o'zing Zuljalol va Ikromsan. Allohim o'zing Al-Hodiysan. Allohim o'zing An-Nursan. Allohim xalqimga yordam ber. Agar sen istamasang, biz hech narsa istay olmaymiz. Agar sen ravo ko'rmasang, biz hech narsaga erisha olmaymiz. Allohim, qalbim to'la xato, aqlim to'la xato, yelkamda og'ir gunohlar, qalbimni na kibrdan, na kizibdan, na riyodan, na ujubdan xalos eta olmayman. Alloh, o'zing najot ber. Allohim, qiyomat kuni o'z soyangdan joy ber.
Allah'ım özün necat ver. Allah'ım kıyamet günü öz sayenden cay ver. Allah'ım saval cevabımını asan kıl. Allah'ım dozak alavge beni taşlama. Allah'ım Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şefaatleri gemini rava kur. Allah'ım cennetin ile menge rahmet korkes. Allah'ım cennetinde öz cemalini menge korsat. Allah'ım eğer kalbimni yumuşatmasan o taştan kore kattık. Kalbimge özünge bolgen muhabbetini salmasan o muhabbetsiz muzlev yatıbdı. Allah'ım hidayet kılgeninden ki noto'ru yol yağdırma. Allah'ım sen nimet beruvchilarni en yaxshisan. Al-Vahhabsan. Allah'ım bu dünyanın ham ahiretinin ham yaxshiliklarini mükemmel tügel kılıp dualarımı kabul et. Ey alemlerinin Rabbisi, egesi bolgen Allah'ım.